Assalomu alaykum. Shusiz ham suv taqchilligi, qurg'oqchilik va cho'llanish kabi muammolar bilan kurashayotgan O'zbekiston oldida yana bir jiddiy muammo paydo bo'lgan. 2022 yil 31 mart kuni Taliban hukumatı mamlakat shimolidagi yirik kanal qurilishi loyihasi taqdimotini o'tkazgan edi. Unga ko'ra, Balx viloyati hududida Mudaryodan boshlanadigan Qo'shtepa kanali qurilmoqda. Suv kam yillarda Mudaryo suvi 34 kub kilometrgacha pasayadi. Agar bu kanal qurib bitkazilsa, daryoning deyarli 10 kub kilometr, ya'ni 3dan 1 qism suvi Afg'onistonning ichkari hududlariga oqib ketadi. Bu esa Xorazm, Buxoro, Surxondaryo va Navoiy viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun jiddiy oqibatlar yaratishi mumkin. Avvalo ta'kidlash kerak, qurilayotgan kanal orqali Afg'onistonliklar shimoliy 3ta viloyatda qishloq xo'jaligini rivojlantirishni maqsad qilgan. Kanal Amudaryoning Balx viloyati Kaldar tumanidan o'tgan qismidan boshlanadi. Loyihani Afg'onistonning Milliy taraqqiyot kompaniyasi davlat mablag'lari hisobiga amalga oshirmoqda. Kanal uzunligi 285 kilometrni tashkil etishi ma'lum. Loyiha qiymati 684 million dollar. Kanalning kengligi 100 metr, chuqurligi 8,5 metr. 2022 yil mart oyidan boshlab 4000 nafargacha kishi ishtirokida faol qurilish ishlari olib borilmoqda. Maqolada ta'kidlanishicha, o'tgan yil noyabr oyiga qadar qurib bitkazilgan uchastkaning uzunligi 40 kilometrga yaqin bo'lgan. Qo'shtepa kanali unchalik kichik emaski, u allaqachon kosmosdan aniq ko'rinib turibdi. Bundan tashqari uning qurilishi 65 kilometrlik uchastkada davom etmoqda. Kanal Amudaryodan yiliga 10 kub kilometr suv olish maqsadida qurilmoqda. Transchegaraviy daryodan suvning yarim miqdori yangi kanalga olinganda ham bu quyi oqimdagi mamlakatlar uchun sezilarli ta'sir o'tkazadi. Bugun Amudaryoning o'rtacha ko'p yillik oqimi 79 kub kilometrni tashkil qiladi. Uning boshlanish manbalaridan Orol dengizigacha bo'lgan uzunlik 2540 kilometr. Biroq sathi pasayib ketish natijasida daryo endi Orol dengiziga yetib bormay qo'ygan. Hozir daryo suvi Orol ko'llarini oziqlantiruvchi Mejduricheysk suv omborida yo'q, tugaydi. So'nggi 10 yilliklarda tez-tez ro'y beradigan kam suvli davrlarda Amudaryo bo'ylab suv oqimi 2000-yil yilda 41.7, 2008 yilda 34.9, 2012 yilda 45.4 kub kilometrni tashkil qilgan. Ayni paytda MDRning 5ta davlat o'rtasida suvni taqsimlashda SSSRda 1980 yillarda o'rnatilgan kvotalar mavjud. Ya'ni daryo bo'ylab qancha suv oqmasin, u kvotalar bo'yicha taqsimlanadi. Hozir esa Amudaryodan Afg'oniston ham suv oladi. Bu yil dehqonchilik mavsumi boshlanarkan yuqori oqimdan keladigan suv oqimi yana pasayadi. Bu esa nafaqat undan suv oluvchi mamlakatlar uchun, balki daryoning o'zi, uning gidrologiyasi va atrofdagi landshaftlar uchun ham ta'sirli bo'ladi. Bu o'rinda hozirgacha Markaziy Osiyo davlatlari Afg'oniston bilan suv taqsimoti bo'yicha hech qanday kelishuvga ega bo'lmagani katta muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Chunki Afg'oniston Birlashgan Millatlar Tashkilotining transchegaraviy suv oqimlari va xalqaro ko'llarni muhofaza qilish va ulardan foydalanish to'g'risidagi konvensiyani imzolamagan. Ertami kechmi Afg'oniston suvga bo'lgan huquqini da'vo qilishi haqidagi bashoratlarni Markaziy Osiyo davlatlarining davlatlararo muvofiqlashtiruvchi suv komissiyasi bildirgan edi. Va shunday bo'ldi ham. Transchegaraviy suvlar nima va ularga xalqaro huquqqa muvofiq qanday munosabatda bo'lish kerak? Birlashgan Millatlar Tashkilotining transchegaraviy suv oqimlari va xalqaro ko'llarni muhofaza qilish va ulardan foydalanish to'g'risidagi konvensiyasida ular haqida shunday deyilgan. Transchegaraviy suvlar bu ikki yoki undan ortiq davlat o'rtasidagi chegaralarni belgilaydigan, kesib o'tadigan yoki shunday chegaralar joylashgan har qanday yer usti yoki yer osti suvlari. Konvensiyaning 9-moddasi tomonlarning tenglik asosida ikki tomonlama yoki ko'p tomonlama bitimlar yoki boshqa kelishuvlar tuzishni nazarda tutadi. Ochig'i Afg'on tomoni bilan jiddiy muzokaralar olib borilmoqda. Kanal qurish uchun 6 yil qisqa vaqt. Afg'onistonda qurilayotgan kanalning biz va qo'shni Turkmaniston uchun paydo qilayotgan xavflari haqida. Mintaqa mamlakatlarida suv resurslarini tejash, suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish ham hayotiy ahamiyatga ega ekani ko'rinib turibdi. Amudaryo suvlaridan foydalanishda qo'shni davlatlar bilan hamkorlik va kelishuvlar muhimligini ta'kidlagan hamkasbimiz.